Assalomu alaykum hammaga. Men hozir Walmart Supercenterdaman. Bugun bo'ldi endi kecha bayram bo'ldi. Thanksgiving endi ma'nosi Xudo berganingga shukr. Yaniqa mana shu bayram sababli jabr ajoyib har xil narsalar pishiruvlar tayyorlanadi. O'shlarni bir ikkita narsalarni ko'rsatmoqchiman. Bu bayramlarda millionlab kurkalar pishiriladi. Mana hozir mana pound 1.48 edi, 98 ga tushgandi. Endi 450 grami 1 pound bo'ladi. Yana tushishi mumkin. Bir xillarda 39 sentdan ham ko'rganman-da 1 poundini. Bu bayramda mana mana bitta shirin kartoshka degan narsa bor. Vaqti anaqa kattagina. Ana mazasi ajoyib, sal shirinroq qanaqadir. Mana pound 67 sent turadi. Mana shundan piroglar har xil pishiruvlar qilinadi, o'zini ham duxovkada pishirishadi. Mana shu bayramga. Mana mana shirin kartoshkadan qilingan anaqada, как пирог. Mana shu ustida polniy shirin kartoshka 1 kilodan oshadi, mana shu oilaviy uchun-da o'tirib yeyishadi. Bir xil o'simliklar ko'rsatmoqchiman. Mana mana masalan pomidor-da, mana qizili, sarig'i, keyin qanaqadir bilmas, siyoh rangmi, aralashtirib sotishadi. Tak, mazasi o'sha pomidor-da, yaxshi mazasi. Aytgandek, bu pomidor bahosi 3.48 turadi. Mana 1 poundda 450 gram keladi. Keyin bilmayman, men O'zbekistonda ko'rmadim, mana bu narsani, mana shu celery-da, o'sha seldri ma'nosi. Qanaqadir rubochka o'xshaganda, bunday anaqa sochni, ko'plar mana shu xomlik ichi yeydi. Ja, mazasi yaxshi, sochni takoy. Balki bizda bordir uje. Endi urug'ini oborib ekish kerak-da. Mamo usumni ham juda ajoyib. Chill tomatillo. Bunda ko'rinishdan pomidorga o'xshaydi bu. Mana bunda ochilganini ko'rsa. Keyin yonida mana bu squash anaqalar bor. Bu juda ajoyib. Bilmayman, anaqa ikra, har xil lamonlik ishlatsa bo'ladi. Juda ajoyib. Buni pishiruv, mana shu har xil mana shunaqa qovurma lamongami, ish qilib qanaqadir sousli qilishga ikraga ham ishlatsa bo'ladi. Juda ajoyib. Juda ko'p xillar bor-da mana shu narsani. Men lekin O'zbekistonda ko'rmadim bu narsani. Avashnoylardan yana bitta mana ajoyib. Bu meksikaliklar pishirishni yaxshi ko'radi. Artichok nomi. Endi buni ichidagi o'sha ichidagini yeyiladi, bunda hammasini olib tashlaydi, men bayrali. Buni duxovkada pishirishadi, qovurish ham mumkin. Har qanaqa uslubi bor. O'sha parda pishirishligi mumkin. Bu tak uslublar ko'p pishirishi. Mana buni yonida napa kebich bor ekan. Bilmayman, O'zbekistonda bormi bu, yo'qmi, ish qilib har xil anaqa endi dimlama bu narsalarga ishlatsa bo'ladi. Tak, mazasi normal. Ya'ni boshqa har xil mamlaqa ko'kli bor. Montaj bilmayman, bular nima ishlatiladi? Kel, kel. Tamoyim bizda bo'lsa kerak bu narsa. Salatlarga ham ishlatishadi. Lone Star Fresh. Buni ham bilmayman, ish qilib juda ham ko'p narsalar bor, o'sha salatlarga ishlatiladigan, ovqatlarga ishlatiladigan. Mana Kanadani anaqasi ekan. Bu ham bodring tak. Nomi endi musi yozilgan. Bu hamcha anaqa yaxshi yeyishli narsa. Xo'sh, mana mana ham juda ajoyib. Barrelers organic. Buni endi nimasi ideyani qo'yil qolgan, mana tagida suv bo'ladi-da, anchagacha saqlanadi-da. Yaxshi ideya. Bu barrelers endi qanaqa xo'sh, barra degani saryo, lers degani o'sha как бы оно как лист bo'ladi-ya, anu har xil burgerlarga qo'yadigan. Shunda listini olishadi. Yuvib o'sha burgerga mi, bu sandvichga qo'yishadi. Ja yaxshi anaqa. Takoy yishli, ja yumshoq narsa.
Mana ma'lumotchi vegetarianlar uchun mana masalan sirda, bu sir umuman sut mahsulotidan qilinmagan-da. Anaqa endi avashnulardan qilingan, juda ajoyib. Yoki bo'lmasa ham go'sht. Go'sht mazasi keladi-yu, lekin go'shtdan qilinmagan-da. Ha, tofudan qilingan yo'qshida. Mana ma'lum, misol uchun ma'lum mana buni ham tak hotdog qilib ana qilishadi, lekin bu go'sht emas-da. Endi vegetarianlar uchun special atdel juda ajoyib. Endi har qanaqa talabga o'sha javob berishga harakat qilishadi. Mana yonda anaqa organik tofuni ko'rdim. Bu anaqa loviyadan tayyorlangan-da. Endi mana tofularning har xili bor. Mana shu kak brinziga o'xshagan, sirga o'xshagan. Lekin anaqa loviyadan qilingan-da. Aytgandek, mana vegetarianlar uchun tov mazalidi. Lekin umuman qanaqadir endi avashnoy narsalar, loviya bir nimalardan qilingan-da mana o'zi anaqasi. Nimadan qilingan-da bu yerda содержаниясы. O'tta har xil organik aralashma qanaqadir ko'kladi. Juda anaqa bu narsalar juda foydali, men ko'p yeyman, bulardan qonni yurishtiradi ko'kli. Sishlovchi narsalar-da. Chey mana xamirli ovqatdan yoki yana nima boshqa mana qon quyultiradigan narsalardan ko'ra mana mana shu foydalidi. Xo'sh ko'proq joylarda endi men process sugar bilan qo'shilgan shirinliklar yoqtirishmaydi. Zararda o'z odamga. O'shanga mana shakar aralashtirmagan masalan har xil mana shunaqa shirinliklar sotilyapti hozir. Ko'pli mana shunga ishqbozda. Endi sog'lomda. Zarar kamroq. Mana mana sugar free bu shakar aralashtirilmagan o'sha proses shakar qo'shilmagan shirinliklarda. Mana masalan pechenyelarda. Mana mashinga qarab sugar free mashinga qarab olsa ancha endi foydaliroqda iste'mol qilishga. Xo'sh, mana endi o'zimizani rayhon ham yo'da. That's tasty, bu juda mazali, organic. Tuyada sotiladi. Keyin odamlar olib borib uyda endi kattaroq tuyaga o'tkazadimi? Keyin baydan mundoq uzib ovqatiga aralashtirib yeyish mumkin-ku. Anaqa mana shunaqa juda ko'p mana shunaqa tuyali anaqalar o'simliklar sotiladi. Сразу ishlatsa bo'ladi olib borib. Endi Amerikada bayramlar asosan kommersiya korporatsiyalari uchun juda ham kerakli narsa. Mana mana shu orqali ular juda ko'p narsani savdo qiladi, o'sha bayram sababli. Mana hozir uje mana bu bayram tugadi, uje yangi yilga uje narsalar tayyorlanyapti deb, pishiruvlar, hamma narsalar. Mana mana pechenyelarni ham bunday e'tibor bersa-chi, bu yangi yilda uje Rojdestvoni eslatadigan-da bu narsalar. Tortlar ham hammasi yangi yilga moslab. Oldin bayramlar endi asosan o'sha oilaviy o'tkazilgan unaqa juda unaqa kommersiyki bo'lmagan-da 200-300 yil, 100 yil oldin. Hozir endi asosan korporatsiyalar mana shu kommersiyki vazmozlarda har bitta bayramni qanaqadir grandiozni o'tkazish, o'sha odamlar ko'proq rasxod qilsin-da. Va shunaqa qilib bu videoni ham sekin oxirlaymiz. Sog' salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatda yuringlar, tinch bo'linglar. Jo'xori bodroq.